خدای می من دیم یخشی ایش بول خلاوت بولر مکن الو الو خوچین اشخانه یدکی ما سیز بومیده وزیعت جدیم جدی خوب بانکروت بوب سندو بیشتم همکارینی بیکار گلم شندم حساب کتابمزه کم آمد جدیم کوب الو Siz ikinci xotin qilingizda. Pul kerak aka. Ikinci xotin. Ikinci, uchinchi bo'limlarimizda ham holat xuddi shunaqa. Alo. Adasi, uyimiz yonib ketdi. Nega uy yonadi? Xo'jayin zudlik bilan shahardan chiqib ketishimiz kerak. Xo'jayin, ichkichlarga emas, kirishdi. Xo'jayin. Adasi. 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 Bugungi bozorimiz juda ham barakali bo'ldi. Topganingizga baraka bersin. Yaxshi ham borsiz. Rahmat adasi. Arzimaydi. Arzimaydi. Endi tushundim. Oddiylikda halovat bor ekan. Alhamdulillah.